بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس از بلان شيخ عبد القادر إيسار رحمه الله نين حقائقان التصوف كتاب لردن الله سارة التدين يول لر موزوسون ورغاني وكان ديك مزابز صحبت اخلاص بوش لغن انا شو موزونا دوم ترمز marotibul ixlos shayx abdulqodir iso rahmatulloh ixlosning darajalari borligi haqida so'zlay turib buni ibn ajib rahmatullohning ka sakandariga sharhlari iqqoz imomda iqtibos o'laroq keltiradilar aalosi darajad ibn ajib rahmatulloh aytishlaricha ixlos ham uch daraja bo'ladi ixlosul avom val havos va havosul havos havomning ixlosi xoslarning ixlosi va yana xoslarning xoslarining ixlosi فإخلاص العوام إخلاص العوام شندقي هو إخراج الخلق من معاملة الحق مع طلب الحظوظ الدنيوية والأخروية كحفظ البدن والمال وسعة الرزق والقصور والحور عند عوام إخلاص ده حق بلان حق تعالى بلان معاملة ده eng oddiy ixlosda ham avomiy ixlosida ham haq bilan alloh taolo bilan bo'lgan muomalatda ibodat bo'ladimi bir narsa so'rash bo'ladimi uni roziligini istab qilinadigan amal bo'ladimi hammasida xalqni chiqaradi oradan chiqariladi o'zi yolg'iz qolishni xohlaydi shu bilan birga dunyoviy va uxroviy nasibalarni ham talabi bo'ladi masalan badan muhofazasi faqat olloh uchun ibodat qilish xohlaydi lekin o'shanda şey bir badan tarbiya bo'lishlik ma'nosi ham qalbida qandaydir ma'noda qolgan bo'ladi yoki o'sha şey, sport bilan shug'ullanaman shug'ullanyapman badan tarbiya ham bo'lib bu qoladi degan narsa qolyapti yoki mol talabi bo'lishi mumkin agar man ta alloh taolo bilan muomalamni go'zal qilsam faqat alloh taoloni desam faqat uni ibodatini deydigan bo'lsam hayotim yaxshi bo'lib ketadi degan maqsad bo'ladi ya'ni bunga qur'oni karimda ham hadis shariflarda ham shunga dalolat qiladigan ma'nolar bor va shu orqali masalan mol dunyoga ham ega bo'laman degan maqsad yotadi o'zi sezmaydi rizqim keng bo'ladi deydi yoki uxroviylari jannatda qasrlar bo'ladi deydi masalan falon amal qilsam uy qurilar ekan falon amal qilsam manga ayn berilar ekan horlar bo'ladi degan oldiga maqsad ham qo'ygan bo'ladi ya'ni olloh taolo bilan muomaladan xalqni chiqaradi chiqaradiku lekin mana nasibala. nasibala bu nasibalar nafsning nasibalari unda qoladi bu demak avomning ixlosi hisoblanadi endi xosning ixlosi esa talabul huzuzil talaudunyoviy nasibalarni umuman talab qilmaydi uh, sog'lom bo'lay demaydi uh, ro'za tutsam uh, ahvolim yaxshilanar ekan mani kasalligimga yordam bo'larekan demaydi umuman o'ylamaydi uni faqat olloh uchun tutadi uxroviy uh, uh -uh nasibalarni talab qiladi jannatda yaxshi darajalarga erishishi uh, qiyomatda ahvoli yaxshi bo'lishligini boshqalarni shafoat qilishlikka izn berilishini shunga o'xshagan demak uxroviy uh -uh manfaatlarni talab qilgan bo'ladi ibodati bilan bu xoslarning ixlos sanaladi endi xoslarning xoslarining ixlosiga kelsak ixrojul huzuz bulkullya ularda nafsning nasibasi bo'lmaydi ba tamomular nafsning nasibalari xoh u dunyoviy nasiba bo'lsin istalayotgan yoki uxroviy nasiba bo'lsin hammasi o'rtadan olinadi alloh bilan o'zini o'rtasidan olinadi vaaybadatuhum taqiq ularning ibodatlari faqatgina bandalikni haqiqat toptirish bandalikni ko'rsatish xolos undan boshqa hech narsa emas roblik parvardigorlik vazifalariga kamarbasta bo'lish undan boshqa maqsad yo'q alloh taolo robbim man uni bandasiman man unga manga hatto hech narsa bermagan taqdirda ham hech narsa bilan taqdirlamagan taqdirda ham man ibodat qilishga majburman ibodat qilishga buyurilganman degan holatda ibodat qiladi muhabbatan va va bu ishlarni hammasini u zot taoloni ko'rishlikka shavqi va muhabbati borligi uchun jannatda va'da bor alloh taoloni jannatga tushgan mo'min bandalar ko'rishadi ana shunday demak liqoga uchrashuvga shavq muhabbatlar borligi uchun shu ish qilishadi jannatga tushish ham jannatda alloh taoloni ko'rish borligi uchungina istashadi kama qola ibn foriz ibn foriz o'sha paytning mashhur shoiri aytadiki man jannatlarni so'rashdan maqsadim ne'matlar emas g'oyra anni uhibbuha la araka balki man seni ko'rmoqlikni sevaman o'shaning uchun jannat so'rayapman jannatni so'rashdan maqsad o'zimni nafsimni rohati emas ne'matlardan foydalanish emas inomlardan foydalanish emas balki seni ko'rishlik maqsadim deb ana shu ma'noni o'z baytida ifodalagan yoki boshqa bir shoir aytadiki xalqning hammasi do'zaxdan qo'rqqanligi uchun unga ibodat etadi v do'zaxdan najot topishlikni juda yam katta nasibadorlik deb bilishadi agar do'zaxni o'ylashmayotgan bo'lsa unda faqat jannatni o'ylashayotgan bo'lsa jannatlarda yashashni sokin bo'lishni o'sha joyni aholisi bo'lishlikni orzu qilishadi uning bog'larida sayr etmoqni va salsabil buloqlaridan musaffo toza pokiza suvlar bor buloqlardan suv ichmoqlikni xohlashadi maqsadlari ana shu lekin menga kelsak menda do'zax va jannatga hech qanday bir ray yo'qdir intilish xohish yo'qdir anaa abtag'i hubbii chunki men u muhabbatim bilan allohga bo'lgan muhabbatim bilan unga badil bo'lgan uni o'rnini bosadigan narsani istamayman unga muhabbat qildimmi faqat uni o'zini istayman deb tugatdi she'r ya'ni mana shu she'rlardan ma'lum bo'lyaptiki xoslarning xoslari har bir ishlarda har bir harakatlarda har bir sakonatlarda har bir ibodat toatlarda har bir zikrlarda qo'yingki har bir narsalarida Ta alloh taoloni xohlashadi alloh taoloni roziligini xohlashadi alloh taoloni muhabbatini xohlashadi undan boshqa narsa xohlashmaydi qolgan hamma narsalar vosita deb bilishadi o'sha jannatni ham istashlik alloh taoloni ko'rishlikka vosita do'zaxdan qo'rqishlik alloh taoloni g'azabidan qo'rqishlik do'zax o'zidan qo'rqishmaydi balki alloh taoloni g'azabini timsoli do'zax ana yani shunga qo'rqamiz alloh taolodan qo'rqamiz deyishadi de. endi bu inajibai kitoblaridan iqtibos edi u kishi bu so'zlarni shayxni muhimligi haqida gapira turib aytgan edilar shundan xulosa qilyaptilarki demak nafsdan chiqib ketishlik uning eng nozik riyokorlik tomonlaridan chiqib ketishlik shayxsiz hech qachon amalga oshirib bo'lmaydi shayx yordam beradi mana shunday ma'nolarni bizga o'rgatadi mana shunday ma'nolarda bizni tarbiyalaydi ana shu bilan chiqib ketamiz deymiz mana ko'rdik ixlos riyoning ziddi ekan ixlos juda judayam muhim ekan oyat karimalarda faqat ixlos bilan ibodat qilmoqlik buyurilgan ekan dinni asli mohiyati ham ruhi ham joni ham hammasi ixlos ekan uning ziddi nima bo'ldi riyokorlik bo'ldi riyokorlik hammamizda demak mana kimdadir jurosa kuchli kimdadir kuchsizroqligi hammamizda mavjud ekan demak bu balodan qutulmasak dinimiz mukammal bo'lmaydi dinimizda jon bo'lmaydi dinimizda ruh bo'lmaydi lekin qanday qutulamiz osonlikcha qutulmaydi buning uchun yana qaytarib aytamiz bu fan ya'ni tasavvuf fani chuqur o'rganilishligi va o'rgangandan keyin to'g'ridan to'g'ri unga amal qilish emas balki o'sha shayxni bu to'g'rida malakaga ega bo'lgan bu to'g'rida juda katta darajatlarga ega bo'lgan zotlarni qo'llarida murabbiyni qo'llarida tarbiyalanishlik kerak bo'ladiki inson bunaqangi daqiq bo'lgan qalbini tub tublarigacha kirib ketgan qonigacha aralashib ketgan riyokorlik kabi suma kabi ujub kabi gunohlardan o'zi xohishi bilan yoki o'zining harakati bilan ojizona harakatlar bilan to'lalik to'laligicha qutula olmaydi ana shu ma'noni demak i o'zlarini so'zlarining oxirida aytdilar vallohu taolo alam alamsufiylarning eng oliy maqsadlari maqsadlari ko'p ya'ni ibodat maqsad toat maqsad lekin eng oliy maqsadlari ana shundan toat ibodatlaridan ixloslari bilan eng yuqori darajalarga ko'tarilish alloh taoloni faqatgina roziligini talab qilib ibodat qilish ya'ni masalan boshida bu narsa qiyin chunki biz doimo nafsimiz nasibasi aralashib turgan har bir ishimizda sekin asta sekin asta ibodat bilan shayxning murabbiyning tarbiyasi bilan inson darajatlari ko'tarilib boradi ana shu darajatlar ko'tarilib borib endi hech orada hech kim qolmasin faqatgina alloh taoloni roziligi uchun amal qilay alloh taoloni roziligi uchun ibodat qilay degan maqsad eng katta maqsadlari bundan yana savobni ham ko'zlamaslikni orzu qilishadi يعني صوابا بو نفسني اخراوي ناسي بصا اخرا تا صواب مكانش كب بصا وشان تشالي نيمات تايشامان وشان تشالي روحات تايشامان روحات نيمات نو ويلا كان نفس بلاد اخراوي بغالي كتشن غوزال نفسا لكن صوفيلا انا شو اخراوي سنان هام قتل ساكدا فقط الله تعالى دي ساك ديغن كتا ارزولر بلاد فما مقصودهم جنات عدن ولا الحور الحسان ولا الخيام سوى نظر الجليل وزامناهم وهذا مقصد القوم الكرام ديد دي برشاير ya'ni ma'nosi ularning maqsadlari jannatu adn emas yoki go'zal xurlar emas yoki go'zal xurlar bilan yashaladigan chodirlar emas balki jalilning jalolati jalolatli bo'lgan ulug' zotning nazaridan boshqa hech qanday maqsadlari yo'q ya'ni o'shanga nazar solishdan boshqa hech qanday maqsadlari yo'q bu ularning eng katta orzulariva va wa qavmning ya'ni mukarram bo'lgan karim bo'lgan olijanob bo'lgan qavmning maqsadi mana shu undan boshqa hech qanday maqsad yo'q ya'ni rob taolo bilan jannatda yo'liqish va uning yuziga unga nazar solish ana shundan bahra olish undan boshqa hech narsani ular ko'zlashmagan so'zlarini biz bir necha bor bu to'g'rida ta'kidladik keltirdik yana qaytarib aytyaptilarki sani do'zaxingdan qo'rqib ibodat qilmayapman jannatingga umidvor bo'lib ibodat qilmayapman va zotingni ko'zlaganim uchun ibodat qilyapman ya'ni o'zingni ko'zlaganim uchun ibodat qilyapman undan boshqa hech narsa kerak emas degan so'zlarni so'zlarini agar tasavvur qilingki bu tasavvur qilish uchun aytilyapti biz iymon keltirganmiz ahli sunna aal jamoa o'laroq ya'ni jannat haq do'zax haq ular yaratilgan mavjud jannatga yaxshi insonlar tushadi do'zaxga yomon insonlar tushadi biz bunga iymon keltirganmiz iymonimiz zarracha bu to'g'rida ikkilangan iymon emas aniq yaqiniy iymon faqat tasavvur qilsakki agar sufiylar nazida savob bo'lmaydigan bo'lsa mana hayotda savob yo'q yoki jazo yo'q qilingan ishga jazo yo'q jannat ham yo'q do'zax ham yo'q yo'qdeyiladigan bo'lsa tasavvur qilinsa ular alloh taoloni ibodatidan ortda qolishmasdi baribir ibodatda bo'lishardi chunki ular robbil alamin deb tanishdi ana shunday ko'rishdi va shuning uchun muhabbat qilishdi maqsadlari kim faqat alloh taolo bo'lganligi uchun demak ularga bu narsalarning bo'lmasligini ham qizig'i yo'q ammo biz bilamizki bu narsalar albatta bor buni ham yuqorida aytganimizdek jannatni alloh taoloning roziligi o'laroq sevishadi do'zaxni alloh taoloni g'azabi o'laroq undan qo'rqishadi faqat do'zax o'zidan yoki jannatni ne'matdan bahra olishlik ma'nosida emas bizga o'xshab toatlardan uzilishmagan bo'lar edi chunki ular alloh taologa ta alloh taolo uchun ibodat qilishadi biz alloh taologa ta alloh taolo va boshqa narsalar uchun ibodat qilamiz bizniki mana shunday shirkka aralashgan holatda ya'ni ibodat qilamiz ollohga yuzlanamiz lekin namozimizni o'zida o'ylab qaraylik qancha vaqtni biz alloh taoloni zikr bilan o'tkazamiz aholanki alloh taolo uchun o'qiladigan namoz alloh taoloni zikri bilan o'tishi kerakda edi aqimi aqi salata zikri deydi alloh taolo namozni mani zikrim uchun o'qing dedi modomiki biz namozlarimizda ta alloh taoloni judayam kam zikr qilayotgan ekanmiz boshqa narsalar o'sha joyda shunday ulug' bir maqomda alloh taolo bilan yuzlanish maqomida shunaqa xayollar bizni chulg'ayotgan ekan o'sha şey, xayolimizda kelayotgan narsalarni biz allohga taologa shirk qilyapmiz ibodatimizni ham shirk qilyapmiz intilishimizni ham shirk qilyapmiz ya'ni o'sha narsalani xohlaganligimiz uchun alloh taoloni ibodatini qo'yib xayolda uning xayoli bilan vaqtni o'tkazyapmiz demak bizni ibodatimiz alloh taolo uchun bizni niyatimiz shunaqa bizni ham lekin boshqasini ham birga qo'shgan holatda ibodat qilamiz alloh taolo bu holimizni o'zi isloh qilsin bu judayam xunuk holat lekin bizga o'xshagan noqis dinida noqis ibodatda noqis insonlarni alloh taolo avvalo o'zi kechirsin va o'zi bizni yuqori darajalarga ko'tarib faqatgina o'zi uchun ibodat qiladigan zotlar maqomiga erishtirsin chunki ularning amallari masalan bizning amallarimiz qalbimiz to'la turli xil tashvishlar dunyo muhabbatimi ana shundan kelib chiqib ibodat qilayotgan bo'lsak ularning amallari alloh taoloning muhabbati bilan gullab yashnagan qalb bilan sodir bo'lyapti ularning ibodati bizni so, sodir bo'layotgan ya'ni kelib chiqayotgan qalbimiz bilan ibodat kelib chiqayotgan qalbimiz bilan ularning qalblarni o'rtasida juda judayam katta farq bor shuning uchun qalbni islohi juda judayam muhim shuning uchun tinimsiz ravishda biz qalbi islohi haqida gapiryapmiz boshqa narsa haqida emas aynan qalbi islohi haqida chunki qalbimiz isloh bo'lsa alloh taoloni muhabbati bilan gullab yashnasa ana shunda ibodatlarimiz faqat alloh uchun chiqadi bo'lmasa hozirgi holatdek besh minutlik namozni besh sekundini alloh taoloni zikri bilan o'tkazib qolganini turli xil tashvishlar turli xil o'ylar turli xil manfaatlar ana shularni zikr bilan o'tkazayotgan bizdek xorob bo'lgan insonlarni ibodati bo'yicha qolib ketamiz alloh taolodan bundan yana bir marta panoh tilaymiz tilaymizularni qalblari yana Ta alloh taoloni qurbati talabida ya'ni unga yaqin bo'lishlik talabida uning roziligini talab qilishlik asnosida demak turgan paytda undan ana shu ibodatlar nima bo'lyapti sodir bo'lyapti shuning uchun ibodatlarni faqat alloh taolo uchun qilishyaptimasalan biz ham agar haqiqiy ma'noda alloh taoloni sevganimizda edi sevganimizdan kelayotgan har bir narsani judayam katta ne'mat deb bilardik lekin biz hozirgi holatimizda faqat nolaymiz faqat norozi bo'lamiz qismatimizdan norozi bo'lamiz bizga bo'layotgan muomalatlardan norozi bo'lamiz chunki biz sevmaymiz alloh taoloni sevgandan kelaotgan har bir narsa har bir hatto og'riq ham inson uchun masalan oddiy inson sevganda undan bo'layotgan og'riq ham unga bir farah baxsh etgandek bunaqa bo'lishi kerak edi lekin bizni alloh bilan munosabatlarimizda o'rtamizda muhabbat yo'qligi uchun hamma narsadan norozimiz lekin ular alloh taoloni ne'matini idrok qilishadi alloh taoloni butun inomlarni idrok qilishadi va uning yaxshiligi va ehsonini tatib ko'rishadi tatib ko'rganlaridan keyin qalblarida faqatgina allohga ibodat qoladi xolosda a bizda tatib ko'rmaganligimiz uchun boshqa ne'matlarni tatib ko'rganligimiz boshqa ne'matlarni ne'mat deb bilganligimiz uchun boshqa ne'matlardan nimet ya'ni allohi muhabbatidan boshqa ne'matlardan biz halovat topayotganligimiz uchun demak butun halovatimiz u tomonga yo'nalgan bo'ladi ibodatimiz ham shunaqangichala ibodatimizda ta alloh taolo uchun degan so'zlarimiz ham qolib ketaveradi mana shunday bir abgor holatda davom etayotgan insonlarimiz biz holimizni yaxshilab bilib olishimiz kerak va buni birdan bir qutqarish yo'li qalbdan o'sha riyoni chiqarib ixlossi parvarishlash kerak bo'ladi va buning bitta yo'li tasavvufni o'rganib bu yo'lda tasavvufni de demaylik mayli agar tasavvufdan g'ash keladigan bo'lsa ruhiy tarbiyani o'rganib bu uchinchi rukni dinimizni uchinchi rukni ana shunda katta ustozlarni qo'llarini mahkam ushlab etaklarini mahkam ushlab ular bilan birgalikda qadam tashlashlik kerak bo'ladiki busiz biz hech qachon mana bu aytilayotgan yuksak maqomlarga erisha olmaymiz tarbiyalana olmaymiz <laughs> <laughs> endi bularni bu darajada yuksak darajatlarga erishgan ekanlar buning ma'nosi annahua duhujaa jannatga kirishni xohlashmaydi uni sevishmaydi degani emas mana jannatni istamaymiz do'zaxdan qo'rqmaymiz faqat sani istaymiz deyishyaptiyu bu so'z ularni jannatni istamaydilar sevmaydilar degani emas va do'zaxdan uzoqlashishlikka rag'batlari yo'q degani emas bu tasavvuf su dushmanlardan ba'zi bir ahmoqlar shunaqa ham deydi mana bular qarang jannatni ham inkor qilibyuboradi do'zaxni ham inkor qilib yuboradi yoki deydi bular u narsaga e'tibor qilmaydiular mana buni tushunishmaydi sofiylardagi solih zotlardagi mana bu tushunchalarni tushunishmaydi nima deyishyapti ular do'zaxni karif ko'rishadi mana shunday ulug' zotlar ham do'zaxga kirish ko'rishadi undan qo'rqishadi chunki alloh taoloni g'azabi alloh taoloni sahati alloh taoloni yoqtirmasligi belgisi bandani yomon ko'rib qolganligi belgisi ana shu ma'noda undan qo'rqishadi uni ko'rishadi karif ko'rishadishuningdek jannatni yaxshi ko'rishadi va uni talab qilishadi talab qilishadi talab qilinmaydi deyayotgani yo'q qanaqa ma'noda talab qilishadi chunki alloh taoloni muhabbatini ko'rinishi hisoblanadi jannat alloh taoloni roziligini alloh taologa yaqinlikning ko'rinishi mazhari hisoblanadi ana shu ma'noda jannatdan ham istashadi va talab qilishadi qilishadimana bu oyatga e'tibor qarang oyat karimalar biz shu narsaga juda diqqat bilan qaraylik hatto so'zlarni aytilishi u yoqda tursin hatto so'zlarni tizilishiga qarab ham ma'no beradi bizga ba'zi bir ihoatlarni ba'zi bir vahiylarni bizga tushuntiradi mana alloh taolo tahrim surasining o'n birinchi oyatida aytyaptiki janna osiyo bu fir'avnning ayollari roziyallohu anhu aytyaptiki robbim menga huzuringdan deyapti birinchi huzurni aytyapti robbim menga huzuringdan bir uy qilgin jannatni deyapti jannatni keyin keltiryapti bular ana shunaqangi zotlar hozir biz yuqori darajalarga erishgan solih insonlar haqida gapirdikku bu. ular mana shunday tushunadigan zotlar osiyo onamizdek tushunadigan zotlar qur'oni karim mana shunday ifodalaydi ya'ni robbim manga bino qil bir uy bino qil huzuringda qil avvalo huzur kerak huzuri ilohiy kerak u kishiga va buni bayon qilyapti keyin qayerdaligini fil jannati jannatda bo'lsin huzuri ilohiy albatta jannatda bo'ladi lekin birinchi nima keldi eng muhimi nima bo'lyapti huzur bo'lyapti a bo'lyapti e'tibor qiling demak sufiylar ham shuni aytadi ya'ni sen muhimsan bizga sani roziliging alomati bo'lgan belgisi bo'lgan jannat muhim ana undan keyin chunki jannat uni roziligini belgisi do'zaxdan qo'rqamiz sani noroziliging sani g'azabingni belgisi o'shaning uchun qo'rqamiz avvalo sen muhimsan ko'ryapsizmi mana shu tushuncha xolos va bu tushuncha qur'ondagi tushunchaga aynan mutobiq muvofiq har bir gapimizni o'ylab gapirish o'rganishimiz kerak kerakosiyo <laughs> <laughs> onamiz demak jannatni talab qilishdan oldin andlikni qurbni ya'ni allohga yaqinlikni talab qilyapti a qobilatdor dordan diyordan oldin jivorni qo'shnichilikni talab qilyapti masalan mana manga mana, mana boleg, ki, manga bu hovli kerak demayapti mana shu hovlda sanga qo'shni bo'lay ana shundan keyin shu holi kerak deyapti yoki hovlini ichida sen bo'lsang o'sha hovli manga kerak deyapti bo'lmasa hovli kerak emas tushunarlimi ya'ni muhimi nima bo'lyapti alloh taologa qo'shni bo'lishlik alloh taoloni nuridan bahramand bo'lishlik unga shohid bo'lishlik qolgani unga tobe ishlar alohida boshqa narsa emas unga tobe ishlar ergashuvchi ishlar v diyorlarni qalbi, muhabbati qalbimni egallamadi balki ana shu diyorlarda yashayotganni muhabbati mani qalbimni egalladi bu endi layl majnunlarni o'rtasidagi she'rlar boshqa bo'lishi mumkin lekin aynan ana shu narsa ifodalanyapti biz o'ylagan ma'no ifodalanyapti ya'ni u joyni o'zi muhim emas balki u joydagi yashayotgan odamlar muhim sherda bizda ham nima bo'lyapti jannatlarda Ta alloh taoloni ko'rishlik guvoh bo'lishlik borligi shohid bo'lishlik mumkinligi bizni qiziqtiryapti tushunarlimi birinchi bo'lib shu ana undan keyin jannat ana shu bizni qiziqishimizga tovbe ish joy va albatta uni biz istaymiz qani endi biz ham shu holga yetsak istaymiz deb gapiryapmiz qani edi biz ham shu hollarga darajatlarga chiqsak jannatdagi rag'batlari illa uni muhabbatiga yetish bo'ldi xolos va qurb qurbatga yetish bo'ldi xolos va minhu taala o'zlaridan alloh taoloni roziligi bo'ldi xolos maqsad undan boshqa maqsad bo'lmadi va hakaza himmatul abdi bandani himmati ko'tarilgan paytda mana shunday bo'ladi ya'ni alloh taologa qurbat hosil qilib darajatlari ko'tarib shunaqangi muhabbati ziyoda bo'lib ketadiki shunaqangi alloh taolodan rozilikni alomatlarini ko'ra boshlaydiki endi faqat alloh taolo deb qoladi olloh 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 undan boshqa hech narsa demay qo'yadi faqat olloh deydigan qoladi va va uning endi g'oya maqsadlari ham oliylasha boshladi oldin alloh taoloni jannatdan umidivor alloh taoloni kechirishdan umidvor edi endi alloh taoloni roziligi faqat yuzi undan boshqa narsa qolmaydi nima bo'ladi endi badaniy lazzatlarni mulohaza qilish his qilishlikdan yuqorilab qoladi banda masalan mana ibodatini sovuq kunda sovuq suvda tahorat qilib undan keyin sovuq joyda ibodat qilib uyqusini buzib tahajjud o'qiyapti bu odamga endi badanini qiynalishi yoki badanini lazzatlanishi degan tushuncha bu dunyoda o'zi ko'rinmayaptimi endi oxiratdagi maqsadlarda ham o'sha narsalar chekina boshlaydi tanam rohatlansin o'zim bir halovat toay nafsim bir mazza qilsin degan tushunchalar bu dunyoda ham kamayyaptimi u dunyodagi maqsadlarda ham maqsadi oliylasha borgani sari alloh taoloni lutfini his qila <gallar> boshlagani sari unga intilish kuchayib ketadida qolgan narsalarni unutadi va shaxsiy shaxsiy manfaatlari ortga surila boshlaydi masalan shaxsiy manfaati bor joyda u ibodatni tanlayapti alloh taoloni zikrini tanlayapti alloh taologa yuzlanishni tanlanyapti qanchadan qancha qan shaxsiy manfaatlarni bu dunyoda tark etyapti qandoq o'sha tarbiya tufayli alloh taoloni sevish unga yaqinlashish yo'lidagi tarbiyalar tufayli shu darajaga chiqyaptimi endi oxiratdagi maqsadlar boru oxiratdagi narsani hali ko'rgani yo'q faqat maqsad sifatida turibdi ana shu maqsadlari ham endi yataraf ko'tariladi yuksaladi oddiy biz musulmonlardek mayda chuyda narsalar bilan o'ylashib yuramizu hayotda qiyomatdagi maqsadlarimiz ham alloh taoloni o'ylaymiz oh mazza ekan jannatda bunaqalar bor ekan jannatda bunaqalar bor ekan deb faqat o'shani orzu qilamiz xolos alloh taoloni roziligi sifatida ko'rmaymiz maqsadimiz faqat alloh taolo emas balki judayam ko'p atrofidagi narsalar birinchi o'rinda ora sirada alloh taolo ham balki bu nimalarni orasida ne'matlarni orasida ko'rinib qolishi mumkin bizga lekin u zotlarniki faqat alloh taolodir maqsadlari endi tasavvur qilingda mana shu joyda ozgina to'xtash qilamiz mavzudan chetga chiqamiz mana shunday holatda tarbiyalangan inson ya'ni faqat olloh deyapti bu dunyoda ham olloh uchun hamma narsasidan kecha olyapti oxiratdagi maqsadlarning ham eng oliysi alloh taoloni o'zi bo'lyapti mana shu insonni endi dunyoda yashashini tasavvur qilib ko'ring bu odam birovga ozor beradimi bugungi kundagi muammolarimiz korrupsiyaga yo'l qo'yadimi masalan birovlarni ko'proq narsasini olib turib yaxshiroq yashaydi deydimi shu odam agar shu odamga bir mansab berib qo'ysangiz mana bir ministrlikni berib qo'ydingiz shu odam faqat olloh deyapti hamma maqsadi olloh uchun har bir ishchi olloh uchun qiladi hech qanday g'arazi yo'q maqsadi yo'q birinchidan vazifa topshirildimi o'sha vazifani olloh mani zimmamga yukladi mani sevgan zot mani zimmamga yukladi demak uni man yaxshi bajarishim kerak ekan degan tushunchada bo'ladi e'tiqodda bo'ladi nafaqat tushuncha e'tiqodda bo'ladi undan keyingi bo'ladigan har bir tasarruflar har bir ishlar o'zini vazifasini bajarish asnosida yuzagalg keladigan har qanday holatda alloh taolodan qo'rqish uyoq tursin alloh taolodan qo'rqish avvalo uni avvalgi qadamlarda bo'lgan endi alloh taoloni roziligi faqat alloh taoloni yuzi maqsad bo'lganligi uchun u faqat xolis ish qiladi ixlos mana shundan paydo bo'ladi deb aytyapmizku xolis ish qiladi bir kishiga yordam berish kerakmi yer ajratish kerakmi muhtoj bo'ladigan bo'lsa o'rganadi yaxshilab beradi o'rganadi agar muhtoj bo'lmasa bermaydi u nimadandir umidvor bo'lmaydi chunki unga uni qizig'i yo'q umuman qizig'i yo'q bu endi ishdagi nimasi bo'ladigan bo'lsa atrofidagi kishilar bilan muomalatlarda birovga o'zini yaxshi ko'rsatish maqsadi yo'q chunki alloh taolo uni yaxshiligini bilsa bo'ldi hatto o'zi ham bilishni xohlamaydi yaxshiligini birovdan biror bir manfaat yoki do'stlarni ko'pligidan bir manfaat olish yo'q do'stlarga faqat alloh taoloni tanitishi alloh taoloni diniga amr ma'ruf nahiy munkar qilishni ko'zlabgina yaqinlashadi undan boshqa maqsad qolmagan uni faqat yaxshilik istagida bo'lyapti yoki zakotini beradi yoki sadoqatini beradi mana shunaqangi narsalar bilan odamlar bilan muomala qiladi xolos uni boshqa odamlar bilan bog'laydigan hech narsa yo'q mana shunday odamga atrofidagi kishilarga do'stlariga qo'nshnilariga mana shunday kishidan zarar bo'lishi mumkinmi faqat foyda bo'ladi o'ylab ko'ring a lekin bizga o'xshagan qalbimizda dunyoni muhabbati turibdi dunyoni tashvishlari turibdi alloh taologa ibodatda ham ana shularni shundoq o'rtaga ag'darib turib shuni orqasidan faqat ko'rsak alloh taoloni ko'ramiz bo'lmasa ana shular qibla bilan o'rtamizda turibdi ana shunday insonlar endi ibodatda shunaqa ekanmiz hayotimizni biz gunoh bo'lsa oldimizdan tiyila olamizmi chiqadigan bo'lsa oldimizga o'sha şey, biz o'ylayotgan tashvishlarimizni hal qilib beradigan bir qanaqadir masalan mablag' bo'ladimi tanish bilishchilik bo'ladimi shunaqa narsa oldimizga chiqsa foydalanmasdan ketamizmi biz yo'q hech qachon faqat shularga intilamiz ularni hatto namozimizni istaymiz istaymizu qanday qilib oldimizdan chiqib qolsa tark etib ketamiz alloh uchun tark etib ketolmaymiz muammolarimiz aynan mana shundan kelib chiqyapti bizni shu bugungi kundagi muammolarimiz hammasi shundan biz musulmonmiz biz obidmiz ibodat qilamiz ertayu kech ibodat qilamiz lekin dunyodan biz yuz o'girib keta olayotganimiz yo'q yoki yuz burish emas balki o'sha harom oldimizdan chiqsa tashlab shu bo'yicha ketayotganimiz yo'q nimaga chunki bizni intilgan intiladigan narsamiz qalbimiz aynan ana shular xolos alloh taolo bir bir agar uh, bizga jilva qilmasa qolgan payt umuman ko'rinmaydi bizni qalbimiz shunaqa faqat dunyo tashvishi dunyo g'ami obro' mansab mana shunday narsalar undan boshqa hatto oxiratda ham faqat jannat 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 deymiz oh ah, oh ah, ah, deymiz eslab turib chunki nafsimiz mazza qiladi jannatdagi narsalarni endi haqiqatda aytdikku boya e'tiqodimizda jannat bor va ne'matlari bor alloh taolo bandalarni holini bilganligi uchun ana shu ne'matlarni zikrini qildi ular bilan bizga targ'ib qildi jannatga tushishlikini albatta bu yomon deyayotganimiz <imitation> yo'q bular hammasi haq bunga iymon keltirganmiz lekin bundan yuqori darajalar turibdi alloh taolo bizdan ana shularni istab turibdi va bu hozirgi uh, jannatga intilish uni rohatlariga intilish bizni hozirgi holatimizga muvofiq bo'lsa sekin sekin shu bilan biz haqiqatni topaylik degan maqsadda uh, ki, bu narsalarni zikr bo'lyapti harakat qilaylikki ana shu zotlarni darajalariga chiqaylik chunki ana shunda bu dunyoyimizda ham har bir ishimiz to'g'ri bo'ladi qul amantu billahimastai amantu billahiumastaqi ya'ni payg'ambar alayhsalom aytilarki sen ollohga iymon keltirdim deginda istiqomatli bo'l ya'ni olloh olloh deganda endi buyog'ga faqat to'g'ri hayot kechirgin u to'g'ri hayot nima bilan bo'ladi shu alloh deyishlik bilan de bo'ladi ollohga no iymon keltirdim deyishlik bilan bo'ladi biz ollohga iymon keltirdim deb turib ko'pgina ism sifatlarga shubha bilan qarab o'sha asosda hayot kechiryapmiz olloh saqlasin ahvolimiz juda judayam juda judayam ko'p gunoh kabira qilyapmiz zohirda qilmasak botinda qilyapmiz qalbda qilyapmiz alloh bizni holimizni isloh qilsin xoh u manfaatlar deyaptilar dunyoviy bo'lsin uxroviy bo'lsin haligi yuqorida nomi zikr qilingan uh... toifa zikr qilingan toifa ya'ni sufiylarda bunday maqsadlar bo'lmaydi u barcha ibodatlarda alloh taologa muhabbatni alloh taologa yaqin bo'lishlikni istaydi xolis olloh taologa bandalik qilishligi yuzaga chiqishini xohlaydi haqiqat topishini xohlaydi masalan aytishimiz mumkin biz ham bandamiz biz ham bandalik qilamiz mana aytgandan aytganini qilyapmiz qaytarganidan qaytyapmiz deyapmizda holimiz chuqur o'ylasa holimiz ma'lum hammamizga lekin ular xolis banda bo'lishni xohlaydi ana shu narsa o'zida haqiqat topishini xohlaydi yolg'on bo'lishini xohlamaydi bizga o'xshab bizda hammasi yuzaki kezgu asoslangan oldingi suhbatimizda aytgan sidiq yo'q bu to'g'rida bandani himmatiga qarab himmat intilishiga qarab maqsadi ham shunaqa bo'ladi bizni himmatimiz faqat dunyoga bo'lganligi uchun dunyo tavsvishlariga bo'lganligi uchun uning muhabbatiga bo'lganligi uchun maqsadimiz ham o'sha u şey. dunyoda ham mana shu dunyodagi rohatimizni yanada zo'rini ko'rsak lekin bu dunyoda himmati baland bo'lib faqat allohning roziligi ollohning huzurini allohning yuzini istash bo'ladigan bo'lsa ah, uxroviy bizni maqsadlarimiz ham ana shunaqangi yuksaladi va o'z o'zidan bizni maqsadimiz yuksalgandan keyin ana shu maqsadlarni joriy qiladigan ana shu maqsadlarni beradigan zot muomalasi ham biza o'shanga yarasha bo'ladi inshoallohlekin bitta narsani yana ogohlantirib qo'yaylik biz bu gaplarimiz bilan mana shunaqangi kishilar bor mana shunday yashash kerak deb turib keyin e, toatlardan ibodatlaridan dunyo e, uxroviy uh, ne'matlarni ham istayotganlarni jannat lazzatlarini ham o'shandan foydalanishni ham istayotganlarni yoki do'zax azobidan xalos bo'lishni xohlayotganlarni biz adashganlar yo'ldan chiqib ketganlar demoqchi emasmiz buni ham esda tutish kerak faqat biz ideal eng yuksak darajalar haqida gapiryapmiz lekin bu bilan past quyi darajalarni past darajalarni biz bular adashuvchi deb hisoblamaymiz va annahu mahrum ular allohning va'dasidan mahrumdir deb davo qilmaymiz bunaqa da'vo aslo yo'q bizda balki mana shunday ibodat qilayotgan kishilar ham mo'mindir itoatkordir solihdir mana shunday e'tiqoddamiz illa faqat ozgina farqi a martab bularning darajasi ana bu kishilarning darajalaridan sal pastroq chunki ularni niyatlari juda yuksak bo'ldi va g'am tashvishlari himmatlari robbilariga ixloslarda judayam yuksak bo'ldi baland bo'ldi ana shu farq xolos bularniki niyatlari pastroq himmatlari pastroq maqsadlari pastroq quyiroq mana shu farq bor xolos mana qolil imom suyuti rahmatulloh shariat ulamosi bu tasavvuf ulamosi emas bu kishi balki tasavvuf ulamosi ham lekin shu bilan birga biz bilamizki bu kishi shariat uh, sohalarda sharifiy bilimlar sohasida hammasida o'nlab kitoblar yozgan zot imom suyuti juda ham ko'p ta'lif qilgan zot shu kishi aytyaptiki buyruqlar alloh taoloni amrlari buyruqlari va nahiylariga faqat alloh taoloni o'zi uchun faqat olloh uchun qoyim bo'linadi boshqa narsa uchun emas lal savob jalb qilishlik uchun ham emas vaqo iqob jazoni daf qilish uchun ham emas balki faqat alloh uchun nima qilinadi chunki bu shariatni nimasi masalan mana namozimizda niyat taala qilamizuz bu namozimizni biz qiblaga qaragan holatda to'rt rakat masalan peshn namozini niyat qildik xolis olloh uchun o'qishlikni deymiz faqat biz deymiz xolosda aslida mana shu deyilgan narsa shariat bu qilinishi kerak bo'lgan narsa mana aytyaptilarku amirga ham itoat qilish nahiyga ham nahiyni ham qoim qilish faqat alloh uchun bo'ladi savobni jalb qilishlik yoki iqobni jazoni daf azobni daf etishlik uchun emas deyaptilar mana shu aytgan so'zim deyaptilar alloh taologa olloh uchun ibodat qilgan kishining ishi holidir deyaptilar biz ham xohlisa lilloh taolo deb turib niyat qilyapmizmi olloh uchun deyapmizmi demak olloh uchun bo'lgandan keyin bizni demak tushunchalarimiz e'tiqodlarimiz mana shunday bo'lishi ammo olloh taologa savob umidida yoki iqobdan qo'rqib ibodat qilayotganlarni xilof olrqai ular mana shu ish boshqa narsalar uchun ham qilaveradi ya'ni ham bu holat yaxshi savob umidida do'zaxdan qo'rqib iqobdan qo'rqib qilishlik ham yaxshi biz hozir nima qilyapmiz xohlisa lillah taola deymiza dunyo uchun ibodat qilamiz falonchi ko'rsa edi pistonchi bilsa edi yoki o'sha ibodatimizn ichida tinmizsiz o'y hayolimiz dunyo bo'ladi bu joyda jannat bo'layotgani yo'q do'zax bo'layotgani yo'q yana da'vo qilmaylik nima jannatna do'zaxi orzu qilib bo'lmaymiz deb buni ham qiloyotganimiz yo'q biz hatto ya'ni buni xossa ishi deydigan bo'lsak jannat do'zaxi umr bo'lishlik chunki xossa ishida faqat uxroviy manfaatlarni oldinga qo'yadi deyldiku ixlosida ixlosida hamma narsa aralash xosi ixlosida faqat dunyoviy nimalar bo'lmaydi manfaatlar maqsad bo'lmaydi balki uxroviy manfaatlar jannat do'zax xosning xosida esa nima bo'lyapti faqat alloh bo'ladi chunki u savob uchun desa yoki iqobdan qo'rqib bo'ladigan bo'lsa u nafsni nasibasi uchun ibodat qilyapti ya'ni nafsi xohlayotgan narsalar uchun ibodat qilyapti ya'ni jannatdan quruq qolib ketmayman nafs xohlaydi jannatda do'zaxdan qo'rqadi nafs chunki nafsingiz oddiy mana shu hayotda qo'lingizga bitta zirabcha kirsa qanaqa og'riydi xohlamaydi o'sha narsani do'zax qanday xohlaydi demak bu nafs nasibasi garchi bu insonlarni ham muhib deyilsada muhib bular ham jannatni sevadi do'zaxdan qo'rqadi olloh sevadi allohni sevadi bular ham lekin nima bo'lyaptiabro abrorlar darajasida bo'lyapti bu ya'ni abrorlar yaxshi solih insonlar darajasida bo'lyapti yuqorida aytganlarimiz esa ular muqarrablarni darajasidir muqarrab zotlarning u tasavvufda bir qoidani ko'p ko'p takrorladik ya'ni hasanatul abror abrorlarning solihlarning go'zal ishlari sayyatul muqarrabin muqarrab zotlarni ollohga yaqin bo'lgan zotlarni allohni roziligini istagan zotlarning gunohlaridir deb aytdik mana shu joyda ham ana shu narsa yaqqol ko'zga ko'rinyapti shayx ahmad zarruk rahmaulloh o'zlarining tasavvuf qoidalari kitobida aytadilarki aynan ixlosni mana shu ko'rinishiga ya. ya'ni e, faqat alloh taolo deyish nimayu dinda qolgan narsalarni e, talab qilishlik nima bo'lishligi haqida aytyaptilarki tazi mana ma yuqorida ham aytdik bizni e'tiqodimiz shu ya'ni alloh taolo buyuk sanagan narsani buyuklash bu aniq ish alloh jannat bor unda shunday ne'matlar bor dedimi biz ham buyuk sanaymiz bu narsani hech qachon uni qadrini nim pasaytirayotganimiz yo'q bu so'zlar bilan va ihtiqoru zalika rubbama kana kufran agar e jannat menga kerak emas nauzbilla dozoqdan qo'rqmayman Allohni istayman deb shu gapimizdan biz ana ularni faqir sanash past sanash bo'ladigan bo'lsa nazl bu kufr bu jannatni inkor etish bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda borligini aytib qo'ygan narsani inkor qilish bo'ladi do'zaxni inkor qilish bo'ladi nauzbilla agar shunaqa maqsadda bo'ladigan bo'lsa ularning maqsadlari nima bo'lyapti yo'q faqat o'zingsan maqsadimiz va ular ham kerak sani roziliging alomati o'laroq sani g'azabing alomati o'laroq undan qo'rqamiz mana shunday ko'rinish farqi bor bu tushunchalarni o'rtasidashuning uchun bu buyuk zotlarning biz senga do'zaxingdan xavf qilib ibodat qilayotganimiz yo'q jannatingdan umidvor bo'lib ibodat qilayotganimiz yo'q degan so'zlarni mutlaq tushunmaslik kerak ya'ni mutlaq hech qanaqa tushunchasiz qaydsiz tushunib olmaslik kerak ha bular jannatni xohlamas ekan do'zaxdan qo'rqmas ekan deb tushunib olmaslik kerak kerakammo butunlay faqirlik ham deb tushunmaslik kerak mutlaq tushunmaslik kerakligi aniqda haqir tushunmaslik kerak undan ham ko'ra aniqroq chunki alloh taolo ularni buyuk sanadi jannati ham do'zaxni ham qur'oni karimda zikr qildi shundoq bo'lgandan keyin qandaq qilib mo'min odam uni nima qiladi haqir sanaydi unaqa tushunmaslik kerak musulmon odamdan bu ikkovsini haqir sanash muslim. umuman durust emas aytdiku yuqorida kufrga olib boradi an yoki undan behojat ham deb tushunmaslik kerak bular jannatni o'ylamayapti behojat ekan do'zaxdan qo'rqmayapti do'zaxni azobidan behojat ekan ya'ni ya'ni bu yondirib kuydirsa og'rimas ekan buniki deb tushunmaslik kerak robbisini mavlosidan mo'min uchun hech qanday behojatlik yo'q albatta muhtoj robbisini barakotida u jannatda bo'ladimi do'zaxdan qutulishda bo'ladimi albatta uni istaydi mo'min mo'min ekan mana shuni istaydi tushunarlimi gapni boshqa tomonga burmaslik kerak yuqoridagi gaplarni haqiqatda ular ibodatlarda jannat yoki do'zaxni xavfini qasd qilishayotganlari yo'q haqiqatda balki ular faqat alloh uchun amal qilishyapti boshqa biror narsa uchun emas undan jannat va do'zaxdan najotni talab qilishadi la lishain faqat o'zi uchun talab qilishadi u boshqa narsa uchun emas masalan rohatlanaylik nafsimiz maza qilsin yoki nafsimiz ozorlanmasin do'zaxdan degan maqsadda talab qilishmaydi bu narsalarni faqat olloh uchun jannatni talab qilishadi alloh uchun do'zaxdan qo'rqishadi alloh uchun talab qilish olloh uchun qo'rqishni ham bilib olingda alloh uchun talab qilgan odam nafsi uchun talab qilmaydi uni olloh borligi uchun talab qiladi u joyda allohni roziligini timsoli bo'lganligi uchun talab qiladi yoki do'zaxdan panoh tilaydi nima uchun nafsi uchun emas og'riydi kuyaman yonaman qiynalaman demaydi balki alloh taoloni g'azabini timsoli man undan qo'rqaman uni barakatini xohlayman deganligi uchun demak undan panoh tilaydi do'zaxdan panoh tilaydi tilaydialloh taolo ham qur'oni karimda mana aytyapti bunga dalil inson surasini to'qqizinchi oyatida aytadiki astag'zbillah biz sizlarga olloh taoloni vaji uchun roziligi uchun taom beramiz deyapti vaholanki qavm och edi biz sizlarni qorningiz to'yishi uchun beramiz desa ham bo'lardiku o'shani orqasidan alloh taoloni roziligini talab qilamiz desa ham bo'lardi yo'q biz alloh taoloni roziligi uchun beramiz sizga to'q bo'lsangiz ham beraveramiz muhtoj bo'lmasangiz ham beraveramiz chunki biz berayotganimiz sizni qorningiz uchun yoki o'zimni manfaatim uchun emas sizni qorningiz to'ysa ertaga manim ham qornimni to'yg'azasiz sizni qorningiz so'ysa siz manga rahmat aytasiz minnatdorchilik bildirasiz yoki siz ham bir narsa berasiz degan narsa uchun emas faqat allohni roziligi uchun bo'lyapti ko'ryapsizmi qur'oni ifodasi ham shu zero bu oyatda alloh taolo amalni ya'ni to'ydirish taomlantirish amalning illatini alloh taoloning vajhini xohlashlik iroda qilishlik deya ko'rsatyapti demak mana shulardan ma'lum bo'lyaptiki yana qaytarib aytamiz bu buyuk zotlar ixlosda shu darajada ulkan darajaga erishdiki ixlosda ixlos deganimiz faqat Alloh uchun qilish ibodatni faqat alloh uchun qilish shu da darajada yuqori darajaga chiqishdiki endi jannat va do'zax ularga maqsad emas vositaga aylandi maqsad nima bo'ldi faqat alloh taolo bo'ldi hayotda hamma narsada ham maqsad va vositalar bo'ladiku haqiqatda jannat maqsad emasda hech kimda alloh taoloni roziligi alloh taoloni vajim maqsadi hammada ham o'zi aslida shuning uchun ham lillahi taala deb namozimizga niyat qilamiz faqatgina ana shu maqsadimizda biz davochi xolosmiz davo qiladigan kishimiz xolosmiz haqiqatda o'shanga amal qiladigan insonlar emasmiz o'shaning uchun ularni holini tushunmasdan har xil gap gapirib qo'yamiz shuning uchun tushuntirib aytyapmiz ularda maqsad alloh taolo qolgani vositasi ya'ni alloh taoloni roziligi alomati sifatida jannatni istashadi roziligiga vositada ko'rsatib qo'yapti ya'ni man rozi bo'lsam jannatga tushasan deyapti noroziligini alomati g'azabni alomati do'zax borligi uchun undan paloh talashadi lekin zoti uchun emas ularni ulardan bir manfaat ulardan yoki bir xavfdan uh, uh, yomonlikdan qochish emas faqat alloh taolo maqsad bo'lganligi uchungina mana shunday qilishadi a bizni holimiz endi juda quyi holatda bu ham yomon emas alhamdulillah musulmonmiz amal qilyapmiz lekin mana shunday yuksak bir hollarni maqomlarni bayon qilyapmizki biz intilishimiz kerak chunki payg'ambar alayhissalomni yo'llari bu payg'ambar alayhissalomga yaqin bo'lishlikka harakat qilgan zotlarning yo'llari bu chunki dinimizda rukni o'laroq qayta qayta aytyapmiz bu dinimizni bitta rukni alloh taoloni ko'rib turgandek maqomga erishishlik ana shunga intilgan zotlarn yo'l bo'lganligi uchun biz ham demak o'zimizga ideal o'laroq payg'ambar alayhissalomga ergashgan haqiqiy ma'noda erishgan qadam ba qadam ergashgan zotlarni yo'llarini istashligimiz tabiiy holat alloh taolo hammalarimizni gunohxo'rligidan <laughs> <laughs> demak savob bo'lgan yaxshi amallar bo'lgan azliga chiqarsin hammalarimizni va mana shu holatni yuksaltirib yuksaltirib alloh taolo hozirgina biz bayon qilgan hollarga erishtirsin hammalarimizni ana shunday maqomlarga erishtirsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh <laughs>